Bundan bir necha oy oldin Termiz shahrining Manguzor mahalla fuqarolar yig'ini aholisi tahririyatimizga gaz va yo'l muammosi bilan murojaat qilgan edi. Ijodiy guruhimiz ushbu holatni o'rganib yoritgan edi. Xo'sh, mazkur hudud muammosi bartaraf etildimi? Oradan vaqt o'tgan bo'lsa-da, Manguzor mahalla fuqarolar yig'inida bir mas'ul hattoki mutasaddilar ham qadam bosmagan. Eski tos, eski hammom deganlaridek ko'cha shu ahvolligicha turibdi. Shu davr mobaynida mahalla raisi Termiz shahar hokimligiga bir necha bor murojaat qilgan, ammo ariza shunchaki qog'ozligicha olmoqda. Fuqarolarning esa dardini tinglaydigan hech bir vakil yo'q. Bizga aholi ko'chaning yomg'irli kunlardagi suratlari va videolarini taqdim etishdi. Suratlardagi manzarani o'zingiz bir ko'ring. Qadima yog'ingarchilik mavsumi ham boshlanadi. Mas'ullarning bee'tiborligi tufayli ko'cha suv va loyga to'lishi aniq. Mahalla raisi Yunus Normatov bizga avgust oyida ushbu hudud gaz bilan ta'minlanadi deb va'da bergan edi. Gaz qachongacha va'da berasiz? Avgust oyigacha. Aniq. Aniq. Ko'rib turganingizdek, va'dalar shunchaki aholi va bizni tinchlantirish uchun to'qilgan safsata ekan. Bu kabi ajoyib qilingan asfaltlar ham albatta yurtimizning tinchligi, farovonligi, aholi vakillarining erkin va ajoyib tarzda yashayotgan turmush tarzidan dalolat beradi. Ammo mana bu ajoyib qilingan asfalt faqat yana mana shu yergacha davom etgan. Mutasaddilar qaysidir ma'noda yoki davlat budjetidan pul mablag'i yetishmay qolganmi yoki ushbu hudud Surxondaryo viloyatining hududiga kirmaydimi? Biz ham ochig'i ushbu savollarga yechim izlash maqsadida kelganmiz va o'zimiz ham ta'jubdamiz. Eng qizig'i, eng bir insonni qiziqtiradigan savol bu ushbu hududga hattoki mahalla raisi ham kelmas ekan. Mahalla raisini esa ayrim fuqarolarimiz hattoki kimligini ham tanimaydi va mutasaddilarimiz bilan ham bog'lanishga harakat qildik. Hattoki mahalla raisiga bir necha bor telefon qilganimizda telefonini ham ko'tarmadi, o'chirib qo'ydi va uning yordamchilari bilan ham bog'lanishga harakat qildik, lekin hech bitta mutasaddi telefonini ko'tarishni istashmadi. Bugun yurtboshimiz aholi muammolariga to'laqonli yechim topinglar, xalq dardiga quloq tutinglar deb ta'kidlayotgan bir pallada ayrim qo'shtirnoq ichidagi mutasaddilarning parvoyi falakda. Diyor 24 rasmiy kanali esa shu kabi insonlarga o'z mas'uliyatini eslatishdan to'xtamaydi. Biz esa bu mavzu yechim topmaguncha yana qaytaveramiz. Ilhom Alinizarov, Bobur Allamurodov, Diyor 24 rasmiy sayti uchun maxsus tayyorlandi.